Assalomu alaykum. Bugun sizlar bilan uy sharoitida rol tayyorlaymiz. Juda ham mazali chiqadi va arzon tushadi. I ishonchli bo'ladi. Birinchi, qaynoq guruch qaynatib olamiz. Bir stakan guruchni qaynatib yuvib oldim. Aslida qaynatib yuvmaslik kerak, sekin past olovda pishirish kerak. Men qaynatib yuvib tashladim. Keyin 20 gram guruch uksusini qo'shamiz, aralashtiramiz va ozgina qoshiqning ichida tuz tashlaymiz. Tuz ham qo'shish shart emas, lekin qo'shaman. Va yaxshilab aralashtirib yuboramiz. Aralashtirib bo'lganimizdan keyin bir dona bodringni yuvib to'rg'ab olamiz. Buni hammasi ketmaydi. Farel yoki so'mga balig'ini tuzlanganini ishlatamiz. Kamroq tuzlangan bo'lish kerak va tvorojniy sir ketadi. Bundan ham juda ham oz ketadi. 30 gram, 40 gram ketadi. Tvorojniy sirimizdan idishga olib, yumshatib olamiz qoshiqda. Osonroq, qopchadan osonroq ezilib chiqishi uchun yumshatib olish kerak. Boshqa turdagi sirlar ham bo'lsa yaxshi bo'ladi. Bunda sal tuzroq borligi uchun men mashinadan ishlatdim. Endi bu sirimizni qopchamizga solamiz. Qopchaga solish ham shart emas, qoshiqda solsa ham bo'ladi, endi qopchada udobniroq bo'ladi. Hammasini solganimizdan keyin buni ham hammasi ketmadi, 30 gramcha ketdi xolos. Uchini, qopchaning uchini teshib olamiz. Endi mana bu nori degan suvda o'sadigan o'simliklardan tayyor bo'lgan bark ishlatamiz. Bu barkni ancha bo'lganda olganimga ichida juda ko'p bo'ladi. Ko'pga yetadi. Endi shu barkimizga yuvilgan guruchimizni solib olamiz, yarimini solamiz. Va bir xilda tekizlab chiqamiz. Buni ustidan sir solamiz, sirimizni ezib olamiz yoki qoshiqda solib olamiz. Keyin bodring qo'yamiz. Sirni ko'proq solsa ham bo'ladi, lekin juda ham katta bo'lib ketadi. O'zi meniki juda katta bo'lib ketdi. Bodring solamiz va balig'imizni qo'yamiz. Boshqacharoq qilib o'rasa bo'ladi, guruchini tepadan qilib, balig'ni tepaga qo'yib o'rasa bo'ladi. Bizga shu udobniroq bo'lgani uchun shunday qilib o'radim. Endi o'rab chiqamiz. O'rab chiqqanimizda paketi ichida qolib ketmasligi uchun qolib ketmasligi kerak bo'ladi. Juda ham oson tayyorlanadi, tez tayyorlanadi. Yaxshilab ezib olganimizdan keyin guruch yoyilib ketmasligi uchun shunaqa ezib olamiz, mahkamlab bosib olamiz. Chekkalarini to'g'rilab, bemalol kesib dasturxonga tortishimiz mumkin. E'tiboringiz uchun rahmat. Xayr, sog' bo'linglar.